O'qiysan, izlanasan, qidirasan, topasan. Bu kordicepsni 1 kilosi 120 000 dollar turadi. Bay bay bay, eng qimmat qo'ziqorin desa ham bo'ladi. Bu haqiqiy darmon dori. Bizlar O'zbekistonni bolalarini, O'zbekiston insonlarini hech qachon ximikatga qaram qildirib qo'ymaymiz. Baraka top. Izlanamiz. Buni mana shu immunitet ko'taruvchi dorilar tayyorlab berasan. Asosan bu onkologiya kasalliklarida ko'p ishlatilar ekan. Bu o'sha tog'larda, qarang uchun, Gimalay tog'larida eng cho'qqisida bo'lar ekan. Bu xuddi qurtga o'xshab yerni tagida qimirlab yurar ekan. Buni bir donasini o'zi qancha, qarab, shifo buda odamlarga uchun. Buni mana shu holatda tayyorlagandan keyin bo'ladi. Ko'p maydalab yuborma, o'sha yeyishlik o'zi u asalda erib ketadi o'zi aslida bu. Asalari suti immunitet hujayralarini haqiqiy harakatga keltiradi. Farzandsizlikda, quvvatsizlikda, tez tez shamollashlarda. Bismillah. Bu 10 gramm qo'shiladi bir dona kordiceps bilan. Bu juda ham foyda. Mana bu xurmo changini haqiqiy originali bo'ladi mana. Uchun. Ko'p odamlarcha buni farqiga bormaydi. Xurmo changida o'sha erkak kishida bor vitamin bo'lar ekan. Qarang. Buni bizlar ko'p ahli ilmlardan eshitdik. Original tozalarini topamiz. Bularga shunday asalda 200 gramm holatda qo'shasan. Ko'p qo'shilmaydi. Buni qo'shib, bu immunitet past bolalarda immunitetini millionga olib chiqadi bularda. Mana shu holatda tayyorlanadi. 50 diastazali asalimiz bilan yaxshilab qorishtiramiz. Buni tayyor holatda ham, xudo xohlasa, sotuvga chiqaramiz. Farzandsizlikda, quvvatsizlikda, imkoniyatsizlikda, bolajonlarda shamollashlarda, tez tez kasal bo'layotganlarga tayyorlab beramiz, aka. Bu Baraka. Kordiceps haqiqiy immunitetni eng 0 dan 100gacha olib chiqib beradigan haqiqiy, qishda qurt deyiladi, yozda haqiqiy darmon dori dedi. Bir choy qoshiq mana. Bismillah. Bularni yeyapsan, baraka top, immuniteting millionga chiqib, ikki beting qip qizil bo'lib yurasan. Bay, bay. Bularni foydasini yana ham kelganda tushuntirib ber. O'zi ko'p odamlarda qo'lida telefon bor, kordiceps nimaga foyda deb o'qisa bo'ladi. Bularni topib kelyapmiz. Bu arzon narsa emas ekan, 1 kilosi 120 000, bu hazilakam pul emas, lekin buni foydasi millionga teng, milliardga teng uchun. Nafas yo'llari, astmatiklarga, kuchli onkologiyadan keyingi betoblikni tiklanish jarayoniga, kuchli kimyoterapiyalardan keyin 5 yillab, 10 yillab mana shu zurriyotsiz qiynalayotganlarga, yoshlarga, xudo xohlasa, tavsiya qilamiz. Bir choy qoshiqdan 20-30 kun reabilitatsiyani holatda iste'mol qilasiz. Mana shu sizga haqiqiy darmon dori bo'ladi. Butun tanangizdagi nerv tolalaringizni shamollashigacha chiqarib tashlaydi. Bu kordiceps haqiqiy siz bilan bizga xudo tomonidan berilgan ne'mat. Faqat harakat qilish kerak, iste'mol qilish kerak, halol narsalar kerak. Bizni yosh bolalarimiz haqiqiy tabiiy narsalarni yeb, O'zbekistonga chempion bo'lib, mana shu yurtimiz dovrug'ini dunyolarga tanitish kerak. Bu uchun Baraka top, to'g'ri. ximikat dorilarga biz yo'l berib qo'ymaymiz. Tabiiy mahsulotlarni doim kontent qilamiz, ilinamiz. Kuzatib boring. Bu originali faqat Master сухофрукты da bo'ladi. Yana mana bu target yoqib ko'p videolarni tarqatishadi uchun. Ularchi ichiga endi bir narsalarni aralashtirib beryapti. Eng zo'rini olmoqchi bo'lsangiz, faqat bizlarni o'zimizga murojaat qiling. Qatortol оптовый bozorda 9-10-do'konga keling yokida telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Telegramdan aloqaga chiqing. Bay, bay, bay. Mana bu vulqonni ko'p reklama qilib 200 gramm deyishdi. Bularni original holati 550 ming so'mdan 1 kilo shisha idishlarda bo'ladi. Mana bu bugungi tayyorlaganimiz agar mabodo u kunga kerak bo'lib qolsa, uchun bemalol aloqaga chiqsa, chiroyli holatda ko'zini oldida tayyorlab beraveradi. Mana shu tashrif buyursalar, ozgina kutib tursalar, ko'zlarini oldida tayyorlab beramiz. Bir dona kordiceps, 10 gramm ari suti, 200 gramm asalga 50 gramm xurmo changi bilan qilib beramiz. Bir oylik kurs. Mana shuni yeysiz. Kechalari uyqungizda orom, mehnatingiz halol, ishingizda jasorat, jur'at har doim sizni ravnaqingiz topishingiz uchun yordamchi bo'ladi, xudo xohlasa. Baraka Biz top, izlanamiz. yaxshi narsalarni ulash, kelganda chiroyli holatda kutib ol. Inshaalloh. Xudo xohlasa. Xalq hamma sandan minnatdor. Bundan buyog'i ham yana harakat qil. Yana oxirgi bitta videomizcha bir kun uchun kommentariyasini o'qib chiqdim xurmolarni. Ishonsang, bir 200 tadan oshiq odam hammasi "Alloh rozi bo'lsin" deb yozdi. Hammamizdan rozi bo'lsin. Chunki o'shalarni o'zidan Alloh rozi bo'lishligi uchun ularni ko'nglidan o'tganda. Keyin negativ yozayotganlargacha uchun o'zi o'sha negativ yozayotganlar aslida musulmon odamlarda ko'rolmaydimi, bilmayman. O'zi bitta narsani bir olib kelib, bir oldin xalqqa yetqiz, keyin gapir. Ha? Qo'rqoq oldin musht ko'taradi. Albatta, qo'rqoq oldin musht ko'taradi. Inna lillahi va inna Ular ilayhi hali roji'un. ko'p narsani aqli yetmaydi, shuning uchun negativ yozadi. Aqli yetsa, kelsin, ko'rsin. Bizlarda yolg'on boshqa bo'lmaydi. Mana bu holatda chiroyli shaklda Umidjon baraka topsin, tayyorlab beradi. Xudo xohlasa. Ha, olib maza qilib yeb shifo bo'lsin. Rahmat.